Eliqala tumanida aholi salomatligini saqlash va tiklash maqsadida yangi klinika faoliyat boshladi. Boston Alpha Med xususiy korxonasiga qarashli Boston Shifo xususiy klinikasining ochilish marosimida Eliqala tumani hokimi Sedamas Sedalimovich Avezov ishtirok qildi. So'zga chiqqan tuman hokimi tumanda tibbiyot maskanlarining yangidan tashkil qilinishi xalqimizning salomatligini asrash va tiklashda muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidlab o'tdilar va ushbu yangidan tashkil qilingan klinika aholi uchun doim xizmatda bo'lishlarini tiladilar va rasmiy lentalar kesildi. Shundan so'ng yig'ilganlar klinikada yaratilgan sharoitlar va imkoniyatlar hamda asbob-uskunalar bilan yaqindan tanishdilar. Olimboy Ismoilov davlatimiz rahbari tomonidan bugungi kunda mamlakatimizda sog'liqni saqlash tarmog'ida xususiy sektorni rivojlantirishga qaratilayotgan e'tibor natijasida oilasi bilan birga ushbu klinikani tashkil qildilar. Hozirgi kunda shu xususiy davolash profilaktika muassasamiz terapevtik yönelişe mülcellengen bulup, birinci kavatında ambulatoriya, diagnostik körükler, laboratoriya körükleri, ultratavuş körükleri, kardiyologik EKG düşürüş için hem esbab iskenlerimiz yeterli, hiç kandı kigen mücazla toluk körükten ötüp geçiş imkaniyeti var. Bundan taşkarı ikinci kavatta 20 orunge mülcellengen, kece gündüz yatta olan degen stasyonarımız təşkil kılınken endokrinologik, kardiyologik, terapevtik yönelişlerine ixtisaslaştırılgan. Hazır günde 12 işçi orunu yarattık. Yine tibbi asbab üskenlerine alıp geliş niyetimiz var. Tibbi asbab üskenlerine alıp gelgenlerine yine koşumça işçi orunlarını yaratışa hareket kılamız. Klinikada deyarli barcha turdagi kasalliklarni aniqlash va davolash muolajalarini olib borilishi uchun zarur sharoitlar yaratilgan va tibbiy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan. Zamonaviy tibbiy xizmat ko'rsatadigan ushbu klinikada bemorlar ambulator va statsionar tarzda ham davolanishlar mumkin va ularga malakali shifokorlar tibbiy xizmat ko'rsatadilar. Shu o'rinda aytib o'tish lozimki, ushbu klinika tashkil qilinishi natijasida 12 nafar malakali shifokor va hamshiralar endilikda o'z ish faoliyatini olib borishadi. Klinikamizda ambulatoriya va statsionar sharoitda bemorlarimizga yordam beriladi. Birinchi qavatimiz asosan ambulator bemorlar uchun mo'ljallangan. Kunduzgi bo'lim tashkil qildik. Bemorlar uchun kunduzgini kelib, davo choralarini olib ketadi. Undan tashqari diagnostik tekshiruvlarimiz, biohimik hamma tekshiruvlarimiz mavjud. Klinikamizda endokrinolog, kardiolog va neuropatolog mutaxassislari bor. Asosan terapevtik bemorlarga mo'ljallangan holatda xizmat ko'rsatadi. Klinikamiz bir bemorlarimiz uchun xolis xizmat ko'rsatadi degan umiddamiz. Har bir kelgan bemorimiz shifo topib ketishini xohlaymiz. Tumanda terapevtik xizmatlar ko'rsatuvchi yangi xususiy klinika ochilishi albatta yurtdoshlarimizning og'irini yengil qiladi va ularning chuqur tibbiy ko'rikdan o'tishi, davolanishi uchun qo'shni tumanlarga yoki poytaxtga borib kelishiga hojat qoldirmaydi degan umiddamiz.